Narxlar ham oshib ketdi, dollar kursi toshib ketdi, ko'p o'zbeklar qochib ketdi. Nima qildingiz Putin aka? Endi bino kim quradi? Ashambarsda kim yuradi? O'zbeklar uyga suradi. Nima qildingiz Putin aka? Bo'ldi, bo'ldi, qiyin bo'ldi, biz o'zbekka qiyin bo'ldi. Putin aka, rubllaringiz bizni yurtda tiyin bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, qiyin bo'ldi, biz o'zbekka qiyin bo'ldi. Putin aka, rubllaringiz bizni yurtda tiyin bo'ldi. Yangi yilda yangi hiyla biz o'zbekka topiladi. Goh patent, goh imtihon, chegaralar yopiladi. Urmay so'kmay o'zbeklarni shu yo'l bilan haydab soldingiz. Borib-borib Putin aka Jirinovskiyga o'xshab qoldingiz. Esga oling Stalin aka imtihon ham qilmagan. Registratsiya, patent demagan. Birsiz o'zbek любой joyda o'z nonini topib yegan.